Fizika bakalavriyat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, tashkiliy boshqaruv, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish sohasi, pedagogik, umumiy o'rta va professional ta'lim muassasalarida faoliyat. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tizimidagi muassasalarda, professional va oliy ta'lim muassasalari, O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi va Tarmoq ilmiy tadqiqot institutlari, observatoriya, fizik va astronomiya laboratoriyalari, ishlab chiqarish korxonalari laboratoriyalarida, davlat boshqaruvi organlari, ta'lim jarayoni me'yoriy hujjatlari, pedagogik texnologiyalarni ishlab chiqish, turli tadbirkorlik subyektlari, nodavlat notijorat va jamoat tashkilotlari, yuqoridagilar bilan birgalikda tibbiyot fiziki, O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi Tarmoq ilmiy tadqiqot institutlari, diagnostika va davolash markazlari, tibbiy laboratoriyalarda va birlashmalarda, tibbiyotda diagnostika va davolash uchun qo'llaniladigan asboblar ishlab chiqarish, ta'mirlash korxonalari. Tibbiy yo'nalishdagi ilmiy tadqiqot tashkilotlari, yuqoridagilar bilan birgalikda fizik dasturchi, IT korxonalarida, yangi yuqori unumli material va texnologiyalar yaratish hamda ularni ishlab chiqaruvchi korxonalarda muhandis, tadqiqotchi va texnolog bo'lib ishlash, raqamli texnologiyalar, sun'iy intellektni rivojlantirish ilmiy tadqiqot institutlari, dasturiy ta'minot, axborot kommunikatsiya texnologiyasi sohasida mutaxassis bo'lib ishlash huquqiga ega bo'ladi.